Hammaga salom. Bugun biz siz bilan tvorogning foydali xususiyatlari haqida gaplashamiz. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Tvorog foydali ekanini hamma biladi. Uning tarkibida kalsiy, oqsil va kazein mavjud. Ayrim bolalar uni yoqtirishmaydi. Bobo-buvilarimiz esa uning foydasi sabab mitta voylarni ushbu yegulikni iste'mol qilishga majbur qilishadi. O'rta yoshdagilar esa unga ko'pincha befarq bo'lishadi. Bu mahsulotni har kuni iste'mol qilganimizda organizmda nimalar sodir bo'ladi? Albatta, nonushta, tushlik va kechki ovqatga tvorogni turli ko'rinishlarda iste'mol qilish emas. Uni har kuni biroz miqdorda iste'mol qilish haqida so'z yuritayapmiz. Siz tvorog yeyishni yoqtirasizmi? Unda like bosing. Yoqtirmasangiz, nima sababdan yoqtirmasligingizni izohlarda yozib qoldiring. Turli tadqiqot natijalariga tayangan holda masalaga oydinlik kiritdik. Moddalar almashinuvi. Tvorog har kuni iste'mol qilinsa, uning tarkibida B guruhi vitaminlari metabolizmni normallashtiradi. B12 vitamini esa miyaning to'laqonli ishlashida yordam berib, temirning samarali o'zlashtirishga hissa qo'shadi. Tvorogdagi riboflavin, tiamin bilan birgalikda uglevodlarni quvvatga aylantiradi. Pantoyon kislotasi esa oqsil, yog'lar, uglevod va aminokislotalar almashinuvida ishtirok etadi. Mushaklar. Tvorog va undan tayyorlangan taomlar ratsionimizga kiritilgach, mushak massasi o'sayotgani va mushak korseti va suyaklar mustahkamlanayotganini sezasiz. Sportchilar uyqudan oldin bejiz tvorog yoki oqsilli yegulikni iste'mol qilishmaydi. Olingan aminokislotalar qonga tushadi, quvvat va to'yish hissi paydo bo'ladi. Ayollar uchun tarkibida protein, kalsiy va D vitamini yetarli darajada bo'lgan tvorog gormonal fonni barqaror ko'rinishda ushlab turadi. Turli tadqiqotlar tvorog iste'mol qilinganida ko'krak bezi saratoni xavfini kamayishini ko'rsatgan. Tishlar va suyaklar mustahkamlanadi. Chunki kalsiyning kunlik normasi 28%ni aynan tvorogdan olishi mumkin. Qondagi qand miqdori. Ikkinchi turdagi diabetda tvorogni doimiy ratsionga kiritish tavsiya etiladi. U qondagi qand miqdori darajasini normaga keltirishda yordam beradi. Biroq bunda mahsulotning yog'lilik darajasi 1.5%dan ortiq bo'lmasligi lozim. Aks holda organizmga zarar keltirishi mumkin. Yurak va tomirlar. Tvorog tarkibida yetarli miqdorda magniy bo'lib, u yurak-qon tomir tizimiga ijobiy ta'sir qiladi. Tvorog arterial qon bosimini nazorat ostida ushlab, tromblar hosil bo'lishiga qarshi kurashadi deyish mumkin. Biroq buning uchun kuniga 200 gramga yaqin tvorog iste'mol qilish lozim. Kasalliklar. Organizmda barcha tizimlar yaxshi ishlasa va almashinuv jarayonlari, jumladan ovqatlanish bilan qo'llab-quvvatlansa, insultning yuzaga kelish xavfi minimum darajada bo'ladi. Tvorog va sut mahsulotlarini yetarli miqdorda iste'mol qilish insult oldini oluvchi foydali odatlarga kiradi. Shuningdek, diabet, metabolik sindrom va yurak-qon tomir tizimidagi buzilishlar kabi boshqa kasalliklarning ham. Demak, tvorogning organizmga zarar yetkazish ehtimoli juda oz. Muhimi, qarshi ko'rsatmalar va tvorogning ayrim o'ziga xosliklarini yodda saqlash kerak. Masalan, uning tarkibida tuz miqdori ko'p bo'ladi. Shunday ekan, buyrak kasalliklaridan aziyat cheksangiz, uni iste'mol qilishni aksincha cheklash lozim. Tvorog haqidagi bor ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing. Bundan keyingi qiziqarli va foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va albatta qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ko'rishguncha. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.